Hosil, kel endi, uka. Qo'lim ushlama meni, aldama Bir meni. minutga qara endi, uka. Kel, договор qilamiz. Olyapsan mendan. Tepadan Har tushding kuni, hozir. har kuni Ha. bittadan banan beraman, tepada yotasan. Menga haftasiga 10 ming rubldan berasan, tepaga chiqaman. O, kvartira narxi Sen ham hozir meni bitta banan bilan aldamoqchi bo'lyapsan-ku. Kvartira Yosh narxi 15 ming o'zi kishi boshiga. Qanday haftasiga 10 ming beraman? Shunaqa xohlasang shu, men nima banan bilan aldayapsan, tepadan tushib aldamoqchi bo'lyapsan. Bo'pti, kuniga bittadan banan, bittadan пряник beraman. E, sen meni yosh bola deb o'ylayapsanmi hali ham? Bo'l. Nimaga bo'laman? Chiqmayman Kel, men. uka, kelishaylik. Bittadan пряник, bittadan bananga men yosh. E, sen Пряник ni bonusga qo'shib Bo'pti, beryapman. Men senga men скидка qilib beraman. 9 ming ber, men chiqib tepaga chiqaman haftasiga. O'zi kuniga 1,5 ming rublni ishlayapsan, hosil. Men haftasiga men 9 ming. Ko'p ko'p bananga kelishaylik. Har kuni bittadan banan, bittadan пряник. Men shirinlik yemayman. Bitta fleshi bilan. E, flesh ichmayman men. O'zing aslanni o'zing ich. Men senga roziman, tepaga chiqib yotaver. Bor. Kel, uka, tepaga Bor chiqqan. ekan, bor ekan, yo'qol ekan. Qashlama meni boshingni. Men aldagani tushdingmi shu tepadan ovora bo'lib hozir. Chiq.